Demek, hamas tushunarli ya? Tushunarli. Yaxshi. Bo'lmasa keyingi masala. Mumkinmi? Va alaykum assalom. Kim? Kiraver ukam. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Shikoyat qilmoqchi edim. Shikoyat? Ha. Qanaqa shikoyat? Ke, o'tirchi, o'tirib ol. Nimaga? Xo'sh. Kimdan shikoyat? Dadamda. Opa! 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 Bulog'ni albastalar bosibdi. Nima? Bulog'ni bir gal ajinalar bosibdi. Momo, yuragimni yorvar edim-ku. Nimaga vahima qilasan? Tavba. Qanaqa albasta? Qanaqa ajina? Mo'minjon, o'zingni bos. Buni Nozimakaga aytamiz. Qanaqa albastalar ekanini aniqlashadi. Qayg'urma, xo'pmi? Xo'p. Xo'p. Maylimi? Albastalar. Ajinalardan bulog'imni qutqarish kerak. Senga aytdim-ku, qutqaramiz. Sen tinchlan, xo'pmi? Yura qol, akajon. Bor. Menga ko'rsatchi. Xo'p. Opa, nega unday qilishadi? Bo'ldi, bo'ldi, tinchlan. Hozir borib ko'ramiz. Seni tushunaman. Lekin hali voyaga yetmagan balani shikoyat yozish mumkin emas. Unda oyimni nomlardan yozaman. Chunki oyimni ham do'poslaganlar u. Zuhur. Birovni nomidan birov shikoyat yoza olmaydi. Oyini o'zi kesalar bu boshqa gap. Oyim hech qachon bunday qilmaydilar. Dadam ayaydilar. Lekin dadam. Men oilamizni qutqarishim kerak. Oyimni dadamdan qutqarishim kerak. Zuhur. Kimda bunday qilamiz? Men dadam bilan yaxshilab gaplashib qo'yaman. Ularga bunday qilish yaxshi emasligini tushuntirib qo'yaman. Kelishdingmi? Koshkiydi tushunsalar. Tushunadilar. Xotiraman. Onamni o'zim himoya qilaman. Faqat o'zim. Zuhur. Biror nimani boshlamasaydi bu bola. Dadasi. Hoy dadasi. Qo'ysangiz shu telefonni. Dadasi. Ha. Qo'ying shu telefonni. Mana choy ichi. Ha, ber. Dadasi, qo'ying shu telefonni. Hey, senga xalaqit qilyaptimi ey? Hamunday gaplashib o'tiraylik. Hozir. O'tiraver o'zim. Kim bo'ldi endi yarim kechasi? Ha? Kelinglar yigitlar. Nima gap? Tinchlikmi? Sizni xo'jayinni yo'qlayaptilar. Ha. Xo'jayin? Kim o xo'jayin? Bu yerni xo'jayinini tanimay qoldingizmi? Hech qisi yo'q.
Borganingizda yaxshilab tanishib olasiz. Chiqing mashinaga. Ketaveringlar. Ortinglardan o'zimni mashinamda yetib olaman. Bizni mashinani mensimay qoptilarmi? Sizga mashinaga chiqing dedim. İltimos qilganim yo'q. Mayli, men ustimni almashtirib olay. O'tar mashinaga. Egningizdagi ham bo'laveradi. To'yga ketayotganingiz yo'q. Chiqing. Bo'pti, bo'pti. Mana. To'rga urish. Shoqama, yuravering bu tomonga. Ko'chuvchi. Urish ikki besh bo'ladi. Bu ichki bugungi uchrashuvda ishonch bildirdi. Xo'jayin, olib keldik. Ha, ko'rdim. Ko'rdim. Hozir keling. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. O'tir. Yangi ish boshlabsan. Bo'lta. Tabriklayman. Qaysi ish? Bu lona aytyapsizmi? Ishing ko'pligidan. Qaysi biri ekanini bilmay qolding shekilli. Mayli. Qanding yo'q. Lekin meni bir narsadan jahlim chiqyapti. Bilasanmi nimadan? Bilmadim, nimadan? Qovomiya. Qishloqda ish boshlashdan oldin mundoq kattalarga maslahat soladi. Ruxsat so'raydi. Bu joylarni o'z egasi bor. Men u yerni hokimiyatdan so'rab olganman. Rostdan ham qovog'imni yeyekansan. Mayli, mayli. Seni bir safar kechirdim. Bu ishni boshlashga boshlab qo'yibsan. Uni to'xtatsam, insofdan bo'lmas. Qurilishingni tugatib ol. Biznesingni boshlab ol. Ha? Bizning bag'rimiz keng, ha, Bahrom? Juda ham ki. Rahmat. Lekin bitta sharti bor. Tushadigan foydaning 30% o'zingga. Ha, mayli, bizga shu 70% ham bo'laveradi. Nima deding? Men buni o'ylab ko'rishim kerak. Bu iltimos emas. Xotinchangiz gapirsa o'ylab ko'rasiz. Xo'jayinning gapi muhokama qilinmaydi, tushundingizmi? Bajariladi. Sizdan so'rayapman, tushundingizmi?
Tushundim. Yaxshi. Tushunibdi. Tushunmay qayoqqa ham borardi. Tushunadi. İşler geldi ki. Ben olmadı. Dadasi qayoqqa yo'q bo'lib qoldingiz? Nima balo? Bitta yarimta tannozni topib oldingizmi? Uyimdagi bitta tannozam yetib ortadi menga. Yana bittasini nima qilaman? Ajalni urug'i. Voy, dadasi, hazillashdimu? Jag'lingiz ham burningiz uchida turadi-ya. Bor yoqon ko'zimga ko'rinma. Voy. O'zi hazilim chiqib turibdi hozir. Achiq choy damlab keyin yo'qol. Xo'p, hozir. Og'zidagi oshni birovga berib qo'yadigan ahmoq yo'q. Senlar meni kimligimni bilmas ekansanlar. Alo, eshitaman. Aka? Hamza aka. O, Hamza aka. Ha, kim o? Men Mardonman. Kiraver. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Ko'rinishingiz yaxshi, Hamza aka. Iloyim tezroq oyoqqa turib keting. Rahmat aka, rahmat. Ishxonalar tinchmi? Ha, ishlab yuribmiz. Har doimgidek. Ha, yaxshi. Ke qizim. Assalomu alaykum. Menga ber. Rahmat. Shuncha ovoragarchilik shart emasdi, bolam. Unday demang, Hamza aka. Siz tezroq oyoqqa turib ketsangiz bas. Baraka top, o'g'lim. Aytganday. Daraxt o'g'rilarini ham tutishibdi. Choy iching. Shunaqami? Ha. Yana yaxshi yangilik ham bor. Milliy bog'imizda yangi buloq ko'z ochibdi. Avvalgilar yo'xshamaydi. Bunisi boshqacha. Boshqacha? Biz ham hayron bo'lib turibmiz. Markazdan mutaxassislarni chaqirdik. Yaxshi. Alo. Alo, Mardon aka. Ha, Sherzod. Kelyapsizmi? Ha, hozir yetib boraman. Hamza akani ko'rgani keluvdim. Ha, shunaqami? O'zlari yaxshi ekanlarmi? Ha, ha, tuzuklar. Salom ayting. Xo'p. Hozir yetib boraman. Yaxshi, kutamiz.
Yigitlar salom aytishyapti. Salomat bo'lsin. Hamza aka. Mayli, men endi ishga boray. Mayli, Mardon. Qani, iloh amin. Tinchlik, xotirjamlik, sog'lik, salomatlik bo'lsin. Alloh akbar. Alloh akbar. Aytganingiz kelsin. Yigitlarga salom aytib qo'y. Xo'p, Hamza aka, mayli, tezroq tuzalib keting. Yaxshi qoling. Xo'p, rahmat. Yaxshi bor. Oygul, agar biror nima kerak bo'lsa bemalol so'rayver. Xo'p. Rahmat, Mardon aka. Yaxshi o'tiringlar. Xayr. Bu yerda nima bo'lyapti? Tushunmadim. Qurilish boshlanibdi. Aytishlaricha Boltaboyevacha bu yerni sotib olgan. Qanaqasiga sotib oladi? Hayronman. Kecha mumon buloq boshini albastilar bosdi deganda. Mana shularni aytgan ekanda. Bu qurilishni to'xtatish kerak. Rostdan ham to'xtatish kerak. Shoshmanglar. Avval buni tayiga yetaylik. Qani men bilan yuringlar. Alo. Ha, Sherzod, qayerdasizlar? Buloq boshida. U yerda Boltaboyevacha qurilish boshlab yuboribdi. Iya, qanaqasiga? Ha. Nozim aka bilan hozir shuni gaplashgani keldik. Nozim aka hozir Boltaboyevacha bilan gaplashyaptilar. Yaxshi, men ham boryapman. Xo'p, kelavering. Dadam so'rasalar, hozir keladi deb qo'y. Mayli, tushunarli. Bo'pti. Alo, Erkinboy. Ya, assalomu alaykum aka. Ahvolingiz qalay? Rahmat, rahmat. O'zingiz yaxshimisiz? Chidasa bo'ladi. Bir masalada yordamingiz kerak edi. Eshitaman aka. Ozib yozib sizga bir ishimiz tushdi. Bizni yo'qlaydigan odamlar ham bor ekan-ku mana. Sizga bir iltimos bilan qo'ng'iroq qilyapman. Iltimosingiz bosh ustiga aka. Sizlar tarafda bir uka xonimiz bor. Shu yangi ish boshlamoqchi ekan. Ammo o'sha yerni xo'jayinlari chiqib ish boshlashga yo'l qo'yishmayotgan ekan. O'sha xo'jayinlar bilan gaplashib qo'ying. Ukamizning yo'liga to'g'anoq bo'lishmasin. Aka, siz odamingizning yo'lini to'sadiganlarni qulog'idan cho'zib qo'yamiz. Kim ekan o'sha ukangiz? Tanisangiz kerak. Boltaboyevacha. O'zi yomon bola emas. Bolta? Ha. Shu yigitga yordam bersangiz. Xo'p aka. Iltimosim yerda qolmaydi deb umid qilaman. Iltimosingiz yerda qolguncha arslonni bo'yni uzilsin. Aka. Sizga ishondim unda. Yaramas. Tinchlikmi, xo'jayin? Ana uningni odam desam g'irt, so'tak ekan-ku. Boltang aka xoniga ustimizdan arz qilibdi. Xo'rozqandini olib qo'yayotgan emishmiz. Ha, endi nima qilamiz? Nima qilardik? Xo'rozqandini qaytarib beramiz. Iya. Hozircha xo'rozqandini qaytarib beramiz. O'rniga o'yinchog'ini olamiz. Shunda ham ko'nmasa, o'yinchog'ini olamiz. Gapni ham qiyib olasizda, xo'jayin. Qani kelinglarchi, kelaveringlar. Xo'sh. Mana shu yerga quramiz. Xo'p, tushunarli bo'ldi-ku. Keyin mana bu tuproqlarni olib tashlash kerak. Joy ochish kerak bo'ladi. Yaxshi. Bu yerlarni hammasini tekis qilib, chiroyli qilib qo'yishimiz kerak. Keyin menga qara. Ha. Hammasini yozib olyapsanmi? Ha, yozayapman. Ana bu tomonlarda ham joy ochish uchun daraxtlarni hammasini olib tashlashimiz kerak bo'ladi. Daraxtlarni nima, xo'jayin? Ha, hammasini. Aha. Iya. Kim bular? Ekologiya xodimlari. Ha.
Hormaylar, hormaylar. Nima gap, nima qilyapsizlar bu yerda? Assalomu alaykum. Nima harakat bo'lardi? Yer o'zimizniki, bilganimizni qilyapmiz. Bu nima deganingiz? Yer o'zimizniki. Axir bu yerda yangi buloq ko'z ochgan. Uni hozir mana gidrogeologiya xodimi tekshirish kerak. Bu yerda buloq borligini bilaman, lekin bu yer endi meniki. Uni sotib oldim. Yer davlatniki, qanday qilib sotib olasiz? Hujjatni ol. Mana hujjat. Hammasi qonuniy. Tekshirishingiz mumkin. Qani? İmzasiga qarang, imzasiga. Mayli. Bu ishni biz tekshirib ko'ramiz. Tekshiravering istaganingizcha. Ishla. Qodir aka, bular bilan olishgan foydasi yo'q. Qani hokimiyatga chiqib ko'raylikchi? Yuringlar. O'tavering. Kadastrda ishlaydigan bolaga qo'ng'iroq qil. Hozir. Shunaqa yer egalari ko'payib ketadi. Yer. Xo'sh, o'chirilgan deyapti. Kerak paytda top bo'lmaydi bularni. Hozirga biz nima qilaylik? Ishni boshlaylikmi? Xullas tushunarlimi? Ha, tushunarli. İşini bugünden başlayınlar. Top boladı. Hazır ne özü de? Yakşı, başlayınız. Ketti, bu masa bağırıp kadastro hücretlerini halkılaylık. Top boladı. Top boladı. Mushtari. Siz? Ketyapsizmi? Ha, ketyapman. Amaliyotni boshlab yuboribsizmi? Ha, boshladim. Durbin orqali qizlarni kuzatib yurishingizdan ko'rinib turibdi amaliyotni boshlaganingiz. Keling, yaxshi, sizni kuzatib qo'yay. A, yo'q, shart emas. Shoshib turgandim. Qizlarni ketidan ergashib yursangiz qo'rxonada ishni kim qiladi?
Sekin. Oğuz çıkarmayla. Bana uşa oldu. Canım var çaylığına karay. Ne yapacağız sık? Burnizi cirmen. Bu atlarını har bir bitteden maşina. Hatta ki ontadan maşinanı pulu getin. Bildiniz mi? Pul topu vakıl topma geller. Şunca pulge ot satı alıp onu bakıp kongini tozalab yürgenden. Bitti kolayın vurgulsun maşinanı alıp garajge tıkıp koysa bu miydi mi? Hey, kubcırılımı. At kadrını kayırdın ha bilerdin sen. Ağzınca karab yapır. Hey, bas kılıylar. Hazır kurağını uyguladı bir borasanla. Kanı gittik. Opcak. Sekin, sekin. Çık. Çocuk. Ha, gittik. Sekin. Hocayın! Kelever! Uyda mısınız? Ha! Ha! Assalamu aleyküm hocayın. Aleyküm assalam. Ne demek? Dinçleyin mi? Dapır! Dün de at İngiliz'i okurlaştı. Nama? Koraba yerini okurlaştı. Oh! Sen kayırge kalıyor kendin ya! Ben haligi... Oh, men! Bor, yorqulni top. Tez sizga tushlari. Uzoqqa ketib ulgurmagandir. Boshing bilan javob berasan. Topmasang, tushundingmi? Xo'p bo'ladi, hoja. Yorranmaslar. Alo. Bolta voy. Kim bu? Ha, bu boshingizga kulfat tushibdi deb eshitdik. Sabr tilaymiz, uka. Otingizni o'g'irlab ketishganmish. Ha, sattor ot edi. Shunaqami? Mayli, qayg'urmang uka. Joningiz omon qolibdi ku. Shunisiga shukr qiling uka. Ha, o'g'rilar adashib otingizni emas, joningizni sug'urib ketishganda nima qilardingiz? Alabey? Oh, bu g'irromlik. G'irromlik bu. Oh, g'irromlikni sen birinchi boshlading. Endi bu yog'iga ham chidaysan uka. Yer meniki, buloq ham meniki. Men u yerlarni sotib olganman. Hech kimga berib qo'ymayman. Tushunyapsizmi? Hech kimga. Haqiqatdan ham qovoq kalla ekansan. Senga bir narsani uqtirish uchun qayta-qayta ta'kidlash kerakka o'xshayapti. Oh, yaramas. Oh, abla. Bu qovoq miya. Tushunmaganga o'xshayapti. Zotdor otidan ayrilgan bo'lsa ham, a? Hada. Bekorga qovoq deyishmagan ekanda. Unga yaxshilab tushuntirish kerak. Xo'p. Anvar. O'. Labbay xo'jayin. Sizlarga yana ish bor. Ho bo'ladi, biz tayyor. Mayli o'rta, yaxshi yetdi. Bitta ertagacha. Kech qolmalaring. Xo'p. Xayr. Bo'lar ish kech qasarmi? Ha, chiqaman. Ey Arslon boyvachcha, qalaysan? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Meni tanishsizmi? Ha. Axir sen Boltakani o'g'lisan, to'g'rimi? Ha. Yur biz bilan aylanib kelasan. Yo'q, oyim begonalarni mashinasiga o'tirmagin deganlar. Biz begona emasmiz. Dadangni yaqin do'stlari bo'lamiz.
Kole verse, dedeyini uzun seni ap gelişke cunattılar. Dadam kayırdılar. Huuu, anavı yerde. Doğuda mı? Ha. Yür senem o şerde mağaza kılıp oynayıp gelesen. Eğer istesen, senge o şerde maşine minişleyem orgatıp koyaman. Dadam hala rolge oturmagin de geller. Bularını dadayın bilmeydiler. Ahır oğul bolasan ki doğru mu? Oğul bolalar sırsaklaşını biledi. Oyum havatır olsalar ki. Hmm. Aylanıp gelgeninden keyin, dadayın bilen yana uyge kayta veresen. Geliştik mi? Geliştik. Bara gelle oğul bala. Otur. Hayda. Keneye. O keneye. Ha? Assalomu alaykum. Kelinglar, kelinglar. Mumkinmi? Kiraveringlar. Kelinglar. Qani, yuringlar. Kiring. Assalomu alaykum, kene. Yaxshimisiz? Sog'lig'ingiz yaxshimi? Ha, yaxshi. Erim yana nimani boshladi ekan? Kelinglar. Uzoq bezoda qildik. Assalomu alaykum. Charchamayapsizmi? Xush kelibsizlar, yigitlar. Tinchlikmi? Tinchlik. Nima desam ekan? Haligi bir masalada oldingizga kelgandik. Marhamat. Nima gap? O'g'lingiz. O'g'lim? O'g'limga nima qildi? Yo'q, xavotir olmang. Hammasi joyida. O'g'lingiz soppa-sog'. Unda nima gap? O'g'lingiz otasi ustidan shikoyat qilib keldi. Nima? O'g'lim? Voy to'g'a. Voy o'lmasam. Aytishcha, Bahrom aka sizlarga tez-tez qo'l ko'tarib turarmishlar. Yo'q. Yo'q. Zuhur oldimga otamni qamab qo'ying deb keldi. Nima? Adashmayapsizmi? Yo'q. Zuhurjon, unaqa bo'lmas. Yo'q. Meni noto'g'ri tushundingiz. Zuhurmi? Ha. Zuhur. Bilaman, sizga oson emas. Opa, Bahrom akani ham yaxshi bilaman. Agar oilangizda biror muammo bo'layotgan bo'lsa, birgalashib hal qilaylik. Yo'q. Hammasi joyida. Just a